ustoz agar shomda fasod bo'lsa sizlarda xayr qolmabdi degan hadis bormi shu haqida aytib bersangiz bismillah vassalotu vassallam ala rasullohi abad bu hadis sahih hadis inshaalloh rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan imom ahmad va imom termiziy rivoyat qilgan hadisda bu miy qurrani otasidan qilgan rivoyati deyiladi ya'ni qurra an rasulilloh sollallohu alayhi vasallam rasululloh aytganlarki agarda shomda fasod bo'lsa shom ahlida buziladigan bo'lsa sizlarda yaxshilik bo'lmaydi va ummatimdan bir toifa to qiyomat kunigacha haqda davom etadi deganlar la la tazalu min ummati man hatta saa ya'ni bu ayni shu lafzdan boshqacha rivoyatlar bilan ham kelgan ya'ni ma'no bitta ummatimdan bir toifa to qiyomat kunigacha haqda davom etadi deganlar ya'ni buni ma'nosi nima deganiki rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu ummatni yaxshiligini shom ahlini buzilishiga bog'lab qo'yganlar ya'ni ummat e, o'laroq ummat o'laroq ummatni yaxshiligini shom ahlini buzilishiga shom degani suriya urdun falastin e, yerlari va turkiyani ba'zi bir joylari kiradi bunga ya'ni mana shu joylar shom yerlari deyiladi agarda o'sha joyni ahli agar buziladigan ahl, bo'lsa sizlarda yaxshilik qolmaydi degan ulamolar aytishgan ekanki ya'ni o'zi aslida joy o'laroq eng uh, joylarni eng afzali va barakalisi uh, makka va madina undan keyin shom makka va madinani o'rtasida qaysi fazli katta ya'ni barakalik qaysisi afzal deganda ba'zilar madina degan rasululloh sollallohu alayhi vasallam borliklari uchun ba'zilar makka degan u yerda kaba borligi uchun uh, va ta alloh taolo uni o'z kitobida muborak bir yer deganligi uchun Uh, makka degan ya'ni ulamolar so'zlaridan sahihi makka ya'ni eng uh, muborak eng ulug' uh, joy deyiladi undan keyin madina undan keyin shom deyilgan shom yerlari yur, yur, makka va madinadan keyingi holatda turadi uh, lekin ummatni bir eng izzat davrlariga qaraydigan bo'lsak uh, bir paytlar ummatni eng izzat davrida markaz shomga ko'chib o'tgan ummat o'laroq ya'ni uni yer o'laroq qaramasdan ummat o'laroq qaralinsa ummatni izzati o'sha shom yerlarida bo'lgan butun dunyoni boshqarib turgan paytda musulmonlar butun dunyoga musulmonlarni saltanati o'tgan paytida ya'ni bu deganiki o'sha paytdagi ahli kitoblar solibiylar musulmonlarni oldida juda ham zaif bir o'rinda qolgan mana ular pul berib jizya to'lab yashagan musulmonlarga mana shu paytda markaz ya'ni shom diyorlari islom markazi bo'lgan o'shandan keyin keyin buzilish boshlangan keyin ummat o'sha joyda buzilish bo'lib ketgandan keyin ummat o'laroq sizlarda yaxshilik qolmaydi lekin yani bu deganiki de, yani, bu ummatda yaxshilik yo'q buzilib ketdi degani emas bu hadisni davomida rasululloh aytyaptilarki meni ummatimdan bir toifa haqda doim bo'ladi bular kimlar bu toifa kimlar deganda ulamolar ahli hadislar deyishgan ba'zilar ulamolar fuqaholar deyishgan ba'zilar buni mujohidlar deyishgan imom navaviy rahimaulloh aytgan ekanlarki ehtimol bu hamma toifadan bo'lishi mumkin imom buxoriy rohimahulloh ular ahli ilmlar deganlar o'sha toifa mansura kim deganda de? toifa mansura ular ahli ilmlar chunki mujohidlar bo'lsin agarda ular ahli ilmlar yo'li bilan yurmasa ularda yaxshilik bo'lmaydi ular mansur ya'ni alloh tarafidan nusrat berilgan toifa bo'lmaydi va ummat agar e, hammasi ummat o'laroq jamlanganda ham ahli ilmlarni e, ko'rsatuvi bilan yurmasa agar ularni ummatligida bir yaxshilik bo'lmaydi shuning uchun ham bu narsa hammasini jamlaydigan bir ma'no ahli ilmlar degan ma'no jamlaydi bularni bu deganiki qiyomat kunigacha ummatda bir haqda turgan toifa bo'ladi haqda turgan toifa bo'ladi ular bir joydan qat'iy nazar ular vaqtdan qat'iy nazar Khan, har qanaqangi joyda bo'lishi mumkin ular har qanaqangi yerda bo'lishi mumkin lekin ularni ko'rgan odam haqni ko'ra oladi haqni o'rganaman degan odam namuna ola oladi ulardan mana shunaqangi toifani alloh va taolo qiyomat kunigacha chiqarishni mana va'da berilgan bu ham alloh taoloni katta bir marhamati balkim shom ahli buzilib ketishi shom ahlida yaxshilik qolmasligi deganda qiyomatdan oldingi holatlar nazarda tutigan bo'lishi ham mumkin buni ham ba'zi ulamolar aytishgan ekan ya'ni shom ahlida yaxshilik qolmaydi e, agar buziladigan bo'lsa bu sizlarda yaxshilik qolmaydi degani eng oxiri ummatdagi quvvat ham iso alayhissalomni tushishlari yajuj majujlar chiqishi o'sha uh, paytlar eng oxiri uh, o'sha shom diyorlarida markaz o'sha uh, paytda ham shom diyorlari bo'lishi uh, malhamatul kubro bo'lish voqealari qistantinyani fath qilish voqealari uh, uh, o'sha holatlarga to'g'ri keladi undan keyin iso alayhissalom tushganlaridan keyin butun yer yuzida adolat hamma narsa yaxshi bo'ladi u kishi keyin uh, yashab vafot etadilar musulmonlar janozasini o'qib ko'madilar iso alayhissalom undan keyin odamlarda yana buzilish bo'ladi keyin yaxshilik bo'lmaydi keyin tobora buzilib buzilib eng yomon odamlar qolganda ular sheroril xalq deyiladi hadisda o'shalarni ustiga qiyomat qoyin bo'ladi olloh asrasin odamlar xuddiki eshaklar bir biriga nima qilganday ustiga irg'iganday ko'chalarda zinolar juda ham oshkor bo'lib qo'y deydigan bir qaytaradigan birorta bir odam qolmaydigan holatda qiyomat ularni ustiga qoyin bo'ladigan odamlar o'shalar deyilgan vallohu alam